Yigit yoqdimi, qizim? Muhimi, yigitni Amerikada ishi bor, uyi bor. Bilmasam, oyi, internet orqali gaplashdim-ku. Bir narsa deya olmayman. Xo'p degin, qizim. Ham o'qigan, ham esli xushli yigit. Otasi ham katta tadbirkor. Opangga o'xshab qiynalib yurmaysan. Yeganing oldingda, yemaganing ketingda bo'ladi. A, qizim? Oyi, axir Amerikaga vizam chiqqan. U yerda o'qish niyatim bor, o'zingiz ham bilasiz. A, men ham shuni aytyapman-da. U yigitga turmushga chiqsang, ham o'qiysan, ham egalik bo'lasan. Biz ham xavotirob yurmaymiz. A? Oyjon, tushunsangiz-chi axir. Men turmushga chiqishni emas. U yerda ishlab, o'qib, keyin siz bilan dadamni ham olib ketishni xohlayman. Voy, asal qizimey. O'zim o'rgilay, o'zim o'rgilay. Ilohim, niyatlaring ijobat bo'lsin. Niyatlaringga yetkin bo'lam. Boramiz. U yerga uchib borishing bilan ortingdan o'zim yetib boraman, bolam. Dadamchi? Dadang albatta bormaydilar. Bilasan-ku, u kishining shogirdlari ko'p. Ularni ishonmaydilar, tashab ketmaydilar. Keyin akangga ham kimdir ko'z quloq bo'lib turish kerak-da, bolam. Agar shunday bo'lmaganida, o'sha Amerikada yurgan paytida bizni ham olib ketgan bo'lardi, qaytib kelmasdan. Eng asosiysi, seni uzatishga dadangni ko'ndirishim kerak. O'zi shu yigitni aytganimdan beri dadang qarshi. Nega? Dadamga yoqmayaptimi? Hali yosh. O'qitaman, uzatmayman deb turib olgan dading. Oyi, balki dadamning gaplari to'g'ridir. Endi sen ham boshlamagin. O'zichi qiz bolaga bir-ikki marta shunaqa yaxshi joydan chiqib qoladi. Shunaqa paytda baxt qushini mahkam ushlab olish kerak, qizim. Yigitni onasini aytishicha, bo'lajak kuyovga yoqqanmursan. Sen bilan uchrashish niyatida ekan. Shu yerga kelar ekanmi? Yo'q. Sen Amerikaga borishing bilan u yerda sen bilan ko'risharkan. O'zbekistonga kelish uchun ishdan ruxsat bermabdi. Uchrashsang yaxshi-ku, qaytanga yaqinroq tanishi bemalol gaplashib olasizlar. Ha, mayli-da, oyi. Hali Amerikaga borib olay, keyin bir gap bo'ladi. Balki siz aytgandek yaxshi bo'ladir. Avval uchrashib ko'ray, keyin aniq javob aytaman. Ungacha meni darslarimdan chalg'itmang, oyijon. Voy, asal qizim ey. Dadasiga o'xshab katta olim bo'lmoqchi bo'lgan qizim. Mayli. Bo'pti, xalaqit bermang. Bo'pti, oyijon. Ish qilib shu yigit qizimni taqdiri bo'lsin. Tanish, bilish, qarindoshlar nazokat qizini Amerikaga uzatibdi deb rossa kuyishardi-da. Suqrotjon, bu gal ancha yaxshi. Fikrlaringiz ham mana ancha dadil, ravon. Rahmat oldim. Xo'p, endichi, Suqrotjon. Mana shu ilmiy ishingizni shu kulminatsion nuqtasiga fikringizni qaratishingiz kerak bo'ladi. Fikrlaringizni qisqa, aniq va lo'nda qilib namoyon etish kerak. Xo'p bo'ladi, ustoz. Tushunarli bo'lishi kerak-da. Xo'p. Ancha yaxshi. Agar bu tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, bemalol menga qo'ng'iroq qiling. Tortinmang. Uyni ham bilasiz. Boring. Xo'p, ustoz. Xo'pmi? Eshigim doim ochiq sizga. Nega tortinaman, ustoz? Bilasiz. Otam yo'qliklari uchun
sizni o'z otamdek ko'raman. Tinchlik, ustoz. Ha, tinchlik, tinchlik. Shu osh qozonim ozgina bezovta qilyapti. O'sha gap. Nima yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol menga qo'ng'iroq qiling, xo'pmi? Xo'p. Osh qozoningiz og'riyotgan bo'lsa, balki bir shifokorga ko'rinarmiz, ustoz. Ha, yo'q. Shart emas, shart emas. Hech bunaqa bezovta qilmasdi, hayronman. Nimagadir shu bir ikki og'rib qo'yapti-da. Ha, o'tib ketadi, qo'yavering, uni o'ylamang. Ha, balki qoningiz ochgandir. Yuring, ustoz, birga tushlik qilaylik. Qornim ochgani yo'q, xavotir bo'lmang. Xuddi sizga o'xshagan yana ikkita aspirantim kelish kerak. Ular bilan ham ishlashim kerak, bildingizmi? Bemalol o'zim uyga borib ovqatlanaman. Agar uzoq bu yerda qoladigan bo'lsangiz, tushlik qo'yganingiz yaxshimi deyman, ustoz? Suqrobjoney, hozir xo'p, siz bilan birga tushlik qilishga tushdim ham deylik. Xuddi oldingi safarga o'xshab, yana pulini o'zingiz to'lab, meni xijolatga qo'yasizmi yana? Ayyo, ustoz. Egonlar emas, ustoz. Rahmat, rahmat. Unda nima desangiz shu, ustoz. Siz aytgan kamchiliklarni to'g'irlab, endigi yana kelaman. Ha, kel. Rahmat, ustoz. Salomat bo'ling. Ha, charchamang. Xo'p, yaxshi boring. Rahmat sizga. Iya. Hormang, hormang. Dadasi. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Keling, bering. Yo'q, og'ir, og'ir bu. Bu og'ir, ha. Uyda hamma narsa bor edi-ku, yana bozorlik qilib kelibsiz shekilli. Qizimiz kelar ekan-ku. Ana shunga olib keldim-da, bildingmi? Uyiga ham olib ketadi. Kuyovni ham boqimandalikka o'rgatib qo'ydingiz-da. Qilmaydimi o'zi, er bo'lgandan keyin? Endi onasi men o'ylasam qizimizni o'ylayman. Bildingmi? Endi insofga kelib qolar kuyovam. Hozir men tashab chiqaychi buni. O'zi Amerikada ishlaganingizda ham kuyovingizga nuqul dollar jo'natib yomon o'rgatib qo'ydingiz-da. Endi ja yesa qizimiz yeydi onasi, nevaralarimiz yeydi. Ha? Dadajonisi, sizchi uzatilgan qizingiz emas, endi uzatiladiganini o'ylang. Kichkina qizimizga shunday kuyov chiqib turibdi. Hammaga bunaqa baxt uchramaydi. Hozir kenja toyimizni uzatmaymiz, onasi. Tushunyapsanmi? O'qiyapti. Yana qayerda? Amerikada o'qiyapti. O'qishini bitirsin. O'qsin. Ha, ana, kuyovni uyi ham Amerikada. Amerikada o'qiydi. O'sha yerda yashab qoladi. Dada jonisi, shu paytgacha hech ham iltimosimga yo'q demagansiz-ku. Mana, katta qizimiz ham o'qishini yarmidan tashlab ketdi. Ha? Qo'lida qiladigan hunari yo'q. Erini qo'liga qarab o'tiradi u ham. O'g'lingni-ku o'qishga kiritib qo'ysam, tayyor o'qishni tashlab ketsa. Bu nima degan gap? Tayin bir ishni boshidan ushamagan. Endi juda bo'lmasam mana shu kenjatoyimiz o'qisin onasi, xo'p degin. Xo'p de. Maylinu, shunaqa yaxshi joy ekan-da dadasi. Internetda gaplashdim. Shunaqa xushmuomila, o'qimishli, bilimli, esli, xushli yigitligi shundoqqina bilinib turibdi-de. Ey, baraka topkor, nega tushunmaysan? U yigit bolaligidan o'sha xorijda katta bo'lgan ekan. O'qishi ham o'sha xorijda. Uni biz qandayligini, nima ish qilishini uni bilmaymiz-ku. Surishtirish kerak-ku, baraka topkor. Ota-onasi shu yerda ekan. Chaqiramiz, gaplashamiz, surishtiramiz. Nimagadir meni ko'nglim g'ash onasi. Qo'y, shoshmagin. Yigit qizimiz bilan Amerikada ko'rishadigan bo'lishdi, dadajonisi. Onasi qo'ng'iroq qildi. Agar yoshlar bir-biriga ma'qul bo'lsa, sovchilikka boramiz dedi. Ana.
Ey anası ey anası ey. Hop. Ruhshonani o'zi nima deyapti? Endi aniq tiniq bir narsa demadi-yu, shu nazarimda qizimizga ma'qul kelib turibdi. Aniq javobni ko'rishgandan keyin aytaman dedi. Endi Amerikadan boy badavlat kuyov chiqsa yo'qdirmidi? Ha. Bo'pti, bir gap bo'lar. Boshimni qotiribman. Rozilik berib yuray qudi. Men ham shaharda nomi chiqqan tadbirkorlardan. O'g'lim qizingizni yoqtirgani uchun sizga bosh egib telefon qilyapman. Ha, rahmat, rahmat qo'ng'iroq qilganingiz uchun Sarvar aka. Ayolingiz kelib ketdilar. Ha, bu o'g'lingiz ham yurtimizga kelganlarida bir ko'rishib suhbatlashsak degandim. Voy xudo. Amerika sizga Samarqandmidi? G'izitib poyezga o'tirib kelib ketadigan. Muhimi yoshlar bir-biriga yoqishibdi, bir-biriga ma'qul kelishibdi. Ha, to'g'ri, to'g'ri gapingiz. Endi baribir yuz ko'r, hol so'r deyishganda ota-bobolarimiz. Eskicha fikrlamang, quda. Axir qaysi zamonda yashayapmiz hozir? Quda, agar mabodo kelib ketish yo'l kirasi sizni qiynayotgan bo'lsa, bemalol bexijolat aytavering. Pul muammo emas. Ammo ishidan ruxsat berishmaydi-da. O'zi to'yga ham bir haftaga deb ruxsat olib kelyapti. Yana kelin bilan qaytib ketadi. Ha. Mayli, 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 nima ham derdik endi. Bo'lmasam, biz oilaviy bir maslahat qilaylik. Ha, keyin bir javobimizni aytamiz. Sizdan faqat xo'p, roziman degan javoblarni kutamiz, quda. Mayli. Tez kunlarda ko'rishamiz. Xo'p, xayr, xo'p. Dadasi, nimaga maslahatlashamiz deysiz? Ha, undan ko'ra keling, yaqindan tanishib, gaplashib o'tiramiz demaysizmi? Bu baqildim ey. Ha, nima qildi? Nima qildi? Ye? Ha, menga desa undan kattasi bo'lmaydimi? Xo'p. Siz nima desiz shu? Haliga dadajonisi, keyingi haftaga Amerikaga uchib ketsam. Qizimizga yigit ma'qul kelibdi. Ye. O'zi yaqinda kelding-ku, ha, Amerikadan. Undan ko'ra qizingga ayt, o'zi kelsin. Dadasi? Ha. Abrat o'la sarpis ruqib kelardim. Amerika deyi joyda yashaydigan yigitga Toshkentni sarpis ruqlar yoqmaydi-de. Ha, o'zing aytding-ku, quda qo'ng'iroq qildi, hech narsaga ovora bo'lmanglar deb aytdi deding-ku. Uyini taxt qilib qo'yganmiz, hamma narsalar bor, hech narsa kerak emas dedi deding-ku menga. U qo'qon anzirat qilgan. Shunchaki aytgan. Baribir hamma narsasini qilib berishimiz kerak. Toshkentda mayli bir haftagina yashasa ham hamma narsasini qilib uylarni yasatib berishimiz kerak dushman ko'zi uchun. Dadasi, tushuning. Oy onasi, ey, mana shu to'yga meni ko'nglim chopmayapti-da, chopmayapti, bilding. Balki menga qara, Ruxshonani meni shogirdim so'rab kelib beraylik. Yaxshi yigit shu. Hech qachon bu gapni ikkinchi qaytarmay. Kep-kep shunda oydi qizimni qishloqqa uzatishim. Buni ustiga ota-onasi yo'q, yetim bir bolaga berishim qoluvdi. Gapirmay ikkinchi bu gapni. Hech qachon bo'lmaydi bu narsa. Hech qachon. Ichimni shamollatdimmi nima balo? Shu kunlarda tez-tez og'riyapti nimagadir.
Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Kiy o'g'lim. Dada? Ha? Xullas menga pul kerak. Ha, pul kerak. Nimaga? Yaqinda anchagina pul berdim-ku. Dada, kuni kecha bitta elektromobil orqasidan yetib oldim. Yozuv chizuv qilmasdan ustaga olib borgandik. 8 million so'mgina dedi xolos. 8 million. Sal bu ko'chada sekinroq haydasang bo'lmaydimi, ha? Hali radarga tushasan, hali yana nimadir qoida buzasan, seni bu jarimalaringni to'layverib ado qilding-ku meni. O'zing biror bir joyda qoyillatib ishlamasang. Ey dada, qachon pul so'rasam ishlamasligim ro'kach qilasiz? Nimaga shunaqasiz? Bo'pti. Beraman kechqurun. Ey bo'lar ekan-u, rahmat otaginam. Yaxshi o'tiribsizlarmi dadajon? Rahmat. Muzaffar aka. O'zgorda ish nima qolmabdi? Ey xotinjon, bunaqa gaplarni menga emas, dadamga aytgan. Bo'pti dada, men ketdim. Mayli, ro'yxat qilib bering menga. Qaytishimda bozorlik qilib kelaman. Xo'p bo'ladi dadajon. Xudoyim. Amerikada ishlayapmiz. Pul topayapmiz deb bolalarga jo'nataverib. Bolalarimni ham xubbi qilibmanda. Dadasi, nima bo'ldi? Chollarga o'xshab bukilib o'tiribsiz? Og'riyapti-da. Og'riq borgan sari kuchayapti onasi. Qancha issiq ukol oldingiz-ku dadasi? O'tib ketmadimi? Hey, qizing. Kuyov yetyapti Amerikaga. Ha, samolyot qo'nay deb qopti. Shtatni aeroportiga yetib qolishibdi. Hademiy qo'nishadi. Mayli, esan omon yetib olasan. Abduvohid aka, to'yimiz zo'r o'tdi. Qudalar ham o'zi ham nikoh rossa zo'r qilib o'tkazishdi. Rossa shov-shuv bo'ldi-ya. Ha. Qudayni ham rossa yerib ketib, rossa pul sochdi o'zi ham. Siz bo'lsa xavotir olyatuvdingiz. Qanaqa oila ekan, kuyov bilan gaplashmadim deb. Ko'rdingizmi? Hammani kuyovimizga havasi keldi. Ha, mayli. Iloy baxtli bo'lsin. Kim ekan? Dadajon. Ha, nima gap qizim? Nima bo'ldi? Kuyovga biron nima bo'ldimi? Aeroportga kelib qo'ndik. Endi tashqariga chiqayotgandik. Hop. Kuyovimizning chet ellik xotini va bolasi keldi. Erim ular bilan qo'ltiqlashib meni tashlab ketdi dedi. Nima? Yo. Yo. Qanaqasiga seni tashlab ketadi? Nima bo'ldi qizim, tushunmadim, nima bo'ldi? Qanaqasiga?
shunaqa jim o'tiraveramizmi dadasi? Ana u nomard qudangizga telefon qiling. Uyiga borgandim, eshigini ham ochmadi. Xafa bo'lmagin u. Hamma ayb o'zingda. Sinalmagan yigit dedim senga. So'rash kerak edi, surishtirish kerak edi. Endi nima ahamiyati bor ayb kimdaligini? Qayerda ekan Ruxshona? Qaytyaptimi uyga? Yo'q. Qaytmas ekan. Qaysi betim bilan qaytaman, oyi deyapti. Hammaning oldida sharmanda bo'ldim-ku deydi. Ah, jonim bolam. Telefon qiling ana o'qidingizga, gaplashing. Nomardga. Nomardlar. Alo. Quda. Bu nima degan gap? Nega bunaqa bo'ldi, quda? Nega uyingizga borsak eshigingizni ochmayapsiz? Bu nima degan gap? Men nima qilay? Qizingiz o'g'limni didiga o'tirmabdi. O'zimga yoqmagan qiz bilan majburan yasholmayman deydi, qo'ydi. Axir bilasiz, o'g'lim g'arbda tarbiya olgan. Uni majburlay olmayman axir. Ya siz siz bu gapni qayerdan olib gapiryapsiz? Nimalar deyapsiz o'zingizdan o'zingiz? Axir bildik-ku hammasini. O'g'lingizni chet elda xotini bor ekan, farzandi bor ekan. Bilib turib shu ishni qildingizmi, quda? Ne bo'lmagan gap? Qayerdan bunaqa tuhmat gaplarini topib gapirasiz? Tuhmat uchun qonun bor. Shuni bilasizmi? Siz menga qonunni ro'kach qilmang. Oldin bolangizni tarbiyasini chiroyli qilib qo'ying. Chaqiring o'g'lingizni, kelsin. Sudlashaman kerak bo'lsa. Qo'lingizdan kelganini qiling. O'g'lim qaytib kelmaydi. Seplaringizni jo'natib yuboramiz. Boshqa meni bezovta qilmang, iltimos. Nomard. Jon dadasi xo'p deng. Men tezda Amerikaga uchib ketay. Qizim bu ahvolda yolg'iz qolmasin. Xo'p deng. Ahmoq xotin, ahmoq onasi. O'z qizingni o'zing baxtsiz qilding-a, shuncha gaplarimni quloqingga olmading. Hayotini rasvo qilding qizimizni. Abduvaqt aka. Aytingchi, bu og'riqlar sizga ancha bo'ldimi boshlanganiga? 1-2 yil bo'lib qoldi. Boshida bu og'riqlar onda-sonda bo'lib turardi. Vaqt o'tib kuchayib ketdi-da. Shunga poliklinikaga chiqqan edim. Tekshirishdi. Kuchli shamollabsiz deyishdi. Da menga qizdiradigan issiq ukol yozib berishdi. Ana shuni olyapman hozir. Lekin og'riq bosilmayapti, battarlashyapti. Mana shu issiq ukolni bekor olgansiz. Bilmasam, shu doktor aytganiga olgandim-da. Keyin men shu shikoyatlarimni eshitib, meni bir yaqin do'stim yur dedi-da, shu yerga olib keldi. Barcha analiz javoblari chiqdi aka. Lekin javoblar qoniqarli emas. Tushunmadim. Nima bo'pti menga? Sizda yo'g'on ichak saratoni aniqlandi. Eng yomoni 4-chi darajaga o'tib ketgan. Vaqtni o'tkazib yuborgansiz. Buning ustiga olgan issiq ukolingiz ham jarayonni tezlashtirib yuborgan. Doktor, operatsiya qildirsam qutulamanmi? Aka, biopsiya natijalariga qaraganda
کسالینین جدای آما فرم است. اپیراتیا هم، کیمیاتریپیا هم، عمری زبر نیچه ایلگه چون چوزی بیرش ممکن. شدره دیم؟ نما داندر قطع سکل دیزم دیمان. آیلوی بامبا. بندن بی آقایه سیز معالجان توتت مستن جسمانی مهنتن چکیگی سرو پویب فقط دمالشیز کرد. سیز نچوندم. اینده معالجالرن کنی رو چکچان دمالشیز؟ کچان کلده سیز شبه ایدتم. یخشه. اونده سیز نه دوشن بدن کلینیکمزده کتمه. دکتر ایتین چه یه نقنچ عمرم قالده بو یالغز یارکنگه یا نکه دکتر لیک ملکم دن کلیب چکب ایتادگن بوزک اوچ دورت یل شنده هم معالجالرنو قالدرمستن وقت دا آسه انگیز شنالی رحمت سیزگه معلمین دوشن بگن کلمه سلامت بولین کتمن دادا جان نما در اوقت قلب بیره نمالر یکی اسکیلی ابتا؟ یا اشتاق هم یاق قینانه ایس تلیفون قمده ما؟ یاق قلمانده لر دادا جان بربر نمالر در یشیز گیرگ من سویغا قد قب قویم خوب ما؟ کین کیم لاریز دالشتر بیرین یوب قویم مزفر ویدم ها، اویده، اخلی عبدالر مینگه چقر آرین قزم خوب بولده داده جان نزاکت گیم خیرم من برا بر اون چلیگیه دادیگن که پل جونه دالمه یبده یخشیم هر این دار خنم بار عمل لیب من منم یه قیم با مسند دب که یخش بیکم و کوست یشستم دب نیچیل عمرم مهنت تعمیری که دوده آنم رحمتلی قیتا قال بولم دب بیکارگه نالمسی کلرده دیمک نزاکت آتا آنم گیم کنگلدگی دک قرمگن مینی که یه گپم گی کرمه قیت میبتم ولرنه انق خار لگن ها داده چقر دیزمه؟ چقر مسم خبرم آمیسنه حالم شو گپ بلن اوزوالشیز یچم خومد داده ده نمقلی اوزیم ده بلب بلب که مسنگ خلاسته ده می این دینگه ترکیه کت یپنا نمگه ارتالارم بلن بیزنس باشلمه چما تاوار آب کلمه پل نه قیردن آلدین انا آی می باردله مینگه پل یتگز آلمه یپن دیتکن دیه این دونه سن بلمان داده بلکم قرض آگندرله حالم شو ترکیه گه براز که این راق بارسیم با میده ما نمگه داده ارتالارم نو خب چه تمامه کوری افسن که مینو مزم با میبته آنهنگ روشانه بله امریکه ده که تا بنگ یه رخصت برمیده
bolalari bilan ovora. Kelin do'siga qiyin bo'lyapti-da. Ey dada, bormasam bo'lmaydi. Siz yotib qolgan bo'lsangiz, pul topishim kerak-ku. Ha bo'pti. Nima chaqirdingiz o'zi, nima qilay? Qayt qilib tashladim. Kiyimlarim kir bo'lib ketgan. Kelin, baraka topsin, yuvib beraman dedilar. Shunga yordamlashvorsang degandim. Bo'pti. Keng, sal ko'taring. Hozir. Voy dada, ey. Va harakat qiling-da dada o'zingiz ham. Qilyapman-ku. O'g'lim. Ey dada. Alo. Ha dadasi? Ha. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Ha. Ha, bo'ladi. Nazokat. Qachon uyga qaytasan? Voy dadasi, uyga qaytish niyatim yo'q. Qizim bilan ishlab yuribmiz. Yuqori maoshli ish topdik. Lekin ahvolimni bilasan-ku. Qay ahvoldaligimni, nazokat. Kecha ximiya terapiyani boshlashgan. Ha, ochig'i mazam bo'lmayapti. Akani yoningizda-ku, aytgan ovqatingizni qilib beradi. Nazokat. Gap faqat ovqatda emas-ku. Hamma yoqqa qayt qilib yotibman, onasi. Hamma kiyimlarim kir bo'lib ketgan, iflos bo'lib ketgan. Almashtirishga kuchim yo'q, baraka topkur. O'g'lingiz qayerda? Nima qilib yuribdi u? Betayin o'g'ling. O'zi bilan o'zi ovora. O'ziga o'xshagan 3-4 ta bolalar bilan ko'chada yurgan. Men bilan ish ham yo'q. Bechora. Kelin faqat menga qarayapti. A kelin bo'lgandan keyin qaraydi-da, burchi. Burchi deysanmi? Nazokat. Senichi. Senichi meni oldimdagi burching qayoqda qoldi? Abba. Men bu yerda ishlab, sizni muolajalaringizga pul yuboraymi yoki borib sizga qarab o'tiraymi? Agar qayt desangiz, qaytaman. Nazokat. Kesak. O'sha qurib ketgur pulni shu yerda ham toparmidik? Amallardek axir. Katta pul kerak bo'lsa, qanday qilib topamiz? Men ishlamasam, siz yotib qolgansiz. A pul kerak-ku, dada jonisi. Balki. Endi menga pulni ham foydasi tegmas. Xohlasa tuzatib olamiz. Men yana ham ko'proq ishlab pul topaman, dada jonisi. Nazokat. Onasi. Unaqa ko'p ishlab o'zingni qiynama. Qizimni ham ehtiyot qil.
Oyjon. Oyjon, yo'ldamisiz? Yo'q. Oyjon, qachon yetib kelasiz? Dadajon komaga tushdilar. Voy xudoyimi. Opangiz keldimi? Ha, opajon kelganlar. Muzaffar kelmadimi hali? Yo'q. Muzaffar aka Turkiyadalar. Dadajonga tijoratga deb o'zlari aylanishga ketdilar. Menga qarang. Biz uzog'i ertaga yetib boramiz. Ungacha biron gap bo'lsa, ovozasini chiqarmay turinglar. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Essiz. Dadajon hayotlarini so'ngida xor bo'ldilar. Muzaffar! Azizayu! Bollarim, qayerdasizlar? Ha, oyi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Har daqiqada chaqiraverasiz-a? Qizim, biroz aylanib kelamizmi degandim. Zerikib ketdim-da. Ana, o'g'lingiz kelsa, olib chiqarlar o'zlari. Men hozir rasa ishlarim ko'p, xo'pmi? Biroz toza havodan nafas olmoqchi edim. Abduvohid aka, sizni hayotingiz so'ngida xor qilgandim. O'zim ham bir mehrga zor bo'lyapman. Qizlarimiz o'z oilasi bilan ovora. O'g'lim pul topish dardida. Bir o'zim qoldim, dadasi. Men ahmoq xotiningizni kechiring. Kechiring. Sizni diydorimga mo'ltillatdim. So'nggi bora ko'zlaringizni ko'rmagan. Joningiz chiqqanida yetib kelgan ojizangizni kechiring. Bugun tushimga kiribsiz. Shuncha sizni qiynagan bo'lsam ham menga qarab kulib turibsiz. Sizni shunchalar sog'indimki, sizning mehr muhabbatingizni hech kim, hatto farzandlaringiz ham berolmadi. Bilmadim qancha umrim qoldi. Lekin mening ham umrim poyoni. Xorlikda o'tishini sezyapman, dadasi. Kechiring meni.